Demek holatingiz yaxshi. Olimpiadada oltin medal olishga harakat qilamiz. Kurashchi bo'lmaganimda bokschi bo'lish orzuim bo'lganda, yaxshi sportchilar yetishib chiqsin degan maqsadda mana shu kompleksni boshladik. Yozda qish qiyinchilik bo'lmaydi sportchilarga. Ya'ni ekspert sportchining o'zi. Bog'ot tumani nafaqat bog'dorchilik, qishloq xo'jaligi, agrosanoat, umuman barcha xalq xo'jaligi sohalaridagi o'zining eng dongdor insonlari, balki sportchilari bilan ham faxrlanadi va bu yerdan ham ko'plab jahon chempionlari, jahon maydonlarida yurtimiz sharafini munosib himoya qilgan sportchilar, kurashchilar, dzyudochilar mavjud. Va biz bugun mana pandemiya davrining so'nggi kunlarida sportchilarga yaratilgan imkoniyatlar, ya'ni ularning mashg'ulotlar olib borish imkoniyatlar yaratilgandan so'ng dastlabki mashg'ulotini bugun hozirgina boshlagan sportchilarning oldiga keldik. Ular orasida biz paradzyudo bo'yicha O'zbekiston terma jamoasi a'zosi, paralimpiya o'yinlari litsenziyasi uchun reytinglar yig'ayotgan sportchini ko'rdik. Uchqun Quronboyev. Uchqun, assalomu alaykum. Mashg'ulotlar jarayoni qanday bo'lyapti? Charchamadingizmi? Yo'q, charchamadik, yaxshi bo'lyapti. Qancha vaqtdan beri pandemiya davrida o'tkazmagandingizlar. Bugun mana birinchi marta asta-sekin boshlayapsizlar. Bu taassurotlar qanday? Taassurotlar yaxshi, xudo xolasa. Uy sharoitida ham tinchlik bo'lib turgandi. Uy sharoitida qanday mashqlar bajardingiz? Endi asosan bir o'zingiz bo'lgansiz. Yugurish, turnik, bir o'z. Ta'sir qilmadimi bu jismoniy formani saqlab qolishga? Yo'q, yaxshi, xudoga shukr. Demak, holatingiz yaxshi. Hozir birinchi marta mana gilamga chiqdingiz, sekin-sekin mana sheriklaringiz bilan kuchingizni sinab ko'ryapsiz. Qanday ahvol? Zo'r, xudo xolasa hammasi. Nasib bo'lsa, xudo xolasa kelasi yil olimpiadada oltin medal olishga harakat qilamiz. Hozirgacha mana O'zbekiston terma jamoasi safida qaysi musobaqalarda qatnashdingiz? Toshkent Grand Prix'si, keyin Gruziyada Jahon Kubogi. Nechinchi o'rinlarni oldingiz? Ikkisidan birinchi o'rin. Birinchi o'rinda. Hozir reytingda qanday o'rindasiz? Reytingda 12-chi o'rinda. Dunyo reytingida 12-chi o'rinda. Bu 12-chi o'rin degani, demak, paralimpiada litsenziya beriladigan o'rin, beriladigan qator. Demak, mana shu holatni saqlab qolish va yaxshilash kerak, to'g'rimi? Xudo xolasa nasib bo'lsa. Bu yo'lda mana hozir mashg'ulotni boshlagan ekansizlar, bugun umid qilamizki, mana shu hozir biz suhbatlashib turgan yigit Uchqun Quronboyev keyingi yil, ya'ni 2021 yil, bir yil keyinga surildi. Tokio Olimpiya Paralimpiya o'yinlari O'zbekiston terma jamoasiga oltin medalni taqdim etadi degan umiddamiz va bu yo'lda sizga omad tilaymiz. Mashg'ulotlarni esa to'xtatmang, kuchaytiring. Rahmat. Rahmat sizga. Biz mana shu zalda mashg'ulotlar olib borayotgan sportchilar, dzyudochilar bilan birga kurashchilarni ham ko'rdik. Milliy sportimiz Osiyoni zabt etgan, Osiyo o'yinlariga kiritilgan milliy sportimiz kurash bo'yicha ham jahon chempionatlarida g'alaba qozongan, xalqaro turnirlarda g'alaba qozongan sportchilar bor ekan. Ularni ham suhbatga chorlasak, qani birgalikda. Assalomu alaykum. Hozir ko'rib turganingiz bu polvon Boltaboy Boltayev, o'tgan yili Termiz shahrida o'tgan Al Hakima Termiziy xalqaro turnirida Grand Prix birinchi o'rin sohibi. Boltaboy, ancha vaqtdan beri kurash maydonlarida sizni ko'rmay qolgandik. Umuman pandemiya davri qanday o'tdi? Yaxshi. Mana pandemiyadan keyin mana birinchi turnirga kirimiz boshladik. Ancha formadan chiqib qolgandik. Endi xudo xolasa asta qaytamiz formaga. Yana shu yoshlarga kurash stillarini o'rgatib, trenovkalarni boshladik. Qanday rejalar bor? Qanday nimalar qilyapsiz? Nimalar bilan bandsiz hozir? Pandemiya davrida ham bo'sh turmasdan shu sport kompleksi qurayotgan edik. Shu sport kompleksi ham borib tomosha qilishni sizlarga maslahat berardim. Mayli, marhamat, qani ketdik, borib birgalikda Boltaboy Boltayevning sport kompleksini birgalikda kuzatamiz. Kurash va dzyudo bo'yicha xalqaro toifadagi sport ustasi, jahon chempioni Boltaboy Boltayev bilan biz yetib keldik. Mana yangi qurilayotgan sport majmuasi oldiga. Juda ham bahaybat, muhtasham sport majmuasiga o'xshaydi. Boltaboy, buni qurilishi haqida, buni tarixi haqida gapirib bering. Nimaga quryapsizlar? Sport kompleksimizni shu boshlaganimizga 2 yil bo'lyapti. Mana tashqi ko'rinishini tugatib, ich qurilishiga, ichkari qismiga keldik. Bu sport kompleksimizni qurishimizda maqsad shu o'zimizdan keyingi sportchilar o'zimizda qolib ketgan armon bo'lgan narsalarni
Arman bugün yutuklarını şu spor zalımızda şogirdlarni tayyorlab şu yutuklarga erişamiz degan. Nima arman bugün sizde? Mana hozir sportchilik menimcha faoliyatingizni ham asta-sekin tugatyapsiz-da? Ha, shu sportchilik. Nimaga erisha olmagansiz? Endi hamma sportchini nimasi orzusi olimpiada o'yinlari, olimpiada o'yinlarining oltin medali hamma sportchining orzusi bo'lsa kerak. Shunga erisha olmadik-da bitta. Qolgan hammasidan bo'lgan endi bor. Şu olimpiadani yutadigan sportchilarni shu yerdan tayyorlab chiqarishni maqsad qilganmiz. Shu oilamiz bilan shu qurilishni boshladik. Aka-ukalar-a? Aka-ukalar hammamiz. Sportdan kelgani, tadbirkorlik, bu yog'i fermer xo'jaligi hammasini shu joyga taqlab, to'g'rilab mana shu holatga keltirdik. Juda katta kompleks bo'ladiganga o'xshayapti. Hozircha qancha mablag' sarflandi bunga? Shu joygacha 1-2 milliard sarfladik. Yana 3 milliard bo'lsa oxiriga yetkazamiz xudo xolasa. Kredit olmoqchisiz. Kredit olish niyatimiz bor. Oilaviy hammamizni topganimiz hammasi shu joyga ketdi. Xo'p, oilaviy nima tadbirkorlik bilan shug'ullanasizlar? Nima ish qilasizlar? Bizda chorvachilik. Aka-ukalar tadbirkor hamma. Shundan kelgan hamma daromadni shu yerga sarflab, mana shu holatga keltirdik. Keling, mana ichkariga kirib ko'ramiz. Birinchi zalimiz kattagina zal ekan, ko'rinib turibdi. Bu nimaga mo'ljallangan bo'ladi endi? Bu trenajyorni zal, jismoniy yuklamalarni yuklash tosh, har xil og'ir, yengil nimalar, turnik, brus, yo'lakchalar. Yo'lakchalar. Ha, demak, shu yerning o'zida mashg'ulotlar jarayonida sportchilar o'zlarining jismoniy holatini yaxshilashi mumkin. Yaxshilash. Qani yuqorida qanday zallar bor? Nimalar qilinadigan? Yuqorida asosiy o'zimizda shu kurash, o'zimizda milliy kurash, judo zali. Tepada-da. Boltaman mana ikkinchi qavatga ko'tarildik. Bu juda katta zal ekan-da. Bu nechiga necha? Bu zalimiz 24 ga 14. 24 metrga 14 metr hajmidagi katta zal. Asosan nima, qaysi sport turlariga ixtisoslashgan bo'ladi bu yerda? Shu yakka kurashda bu asosiy shu judo bilan kurash zali mana shu. Ha. Demak, bu yerda shu polvonlar yetishib chiqish uchun alohida mo'ljallangan zal. Alohida shuni to'g'riladik hamma joyini. Mana shu o'rtada bunda stoykalar yo'q. Bir ustunlari yo'q, demak. Ustunlar yo'qda, ustun yo'q. Mana kanat osadigan nimalarni to'g'rilab qo'ydik. Arqonlar ham ossa bo'ladi, demak. Ha, shu arqonga osilib mashq qilish mumkin, ha? Arqonga osiladi. Ha. Isitish tizimi bor. Isitishlar o'tkazilgan, biroz svet lampochkalar qo'yilgan u yer. Endi siz o'zingiz mana professional sportchisiz. Buni zalni qurilish paytida aynan shu jihatlariga qandaydir qiyinchiliklar, qandaydir kamchiliklarga ko'p duch kelgansiz boshqa zallarda. Shularga ham bir e'tibor qaratdingizmi? Nimalar bor bu yerda, boshqa zallarda yo'q narsalar? Boshqa zalda yo'q-ku, mana isitish nimasi. Salgina issiqlik bilan qishda kunda yaxshi nimasi. Sovutish ham oynalarni sal ochsangiz bo'ldi, tamam. Hamma tarafdan shamol aylanib turadi bu yerda. Shamol aylanadi. Yozda qish qiyinchilik bo'lmaydi-da sportchilarga. Ya'ni ekspert sportchining o'zi. Ha, shu o'zimizda nimamiz bo'ldi. Bu yerda ham katta zal bor ekan, qani ko'raylik-chi. Ha, bu zalimizda ham yuradi. Bu zalimizni boks turiga mo'ljallab qildik. Mana shu ikkinchi qiziqadigan odamning sporti bo'ladi bu ichidagi. Kurashchi bo'lmaganimda bokschi bo'lish orzuim bo'lganda, bokschilarimizni juda hurmat qilaman, juda muxlisiman O'zbekiston bokschilarini. Olimpiadada mana jahon chempionatida juda yaxshi bir rezultatlarni ko'rsatib, hammani butun O'zbekistonni sport boks turiga qiziqtirib qo'ydi. Katta zal, albatta bularni remont qilish, o'sha ta'mirlashdan tashqari sport anjomlari bilan ta'minlash ham muhim hisoblanadi. Bu borada nima qilyapsizlar? Qanday rejalar bor? Shu sport anjomlariga qarab turibdi-da endi. Hozir shu hokimiyatdan kredit so'raganmiz. Endi shu agar kreditimiz bitsa, sport anjomlarini olib sport kompleksimizni ishga tushiramiz degan. Jihozlashni ham boshlab yubordingiz. Jihozlashni boshlab ishga tushiramiz xudo xolasa. Hozir bu yerda aytib o'tdingiz, zallardan tashqari yana shu yotoqxona, tashqarida ham zallar bor deyapsiz. Qani ularni ham bir ko'raylik-chi, qurilish jarayoni davom etyapti ularda? Ha, qurilish jarayoni davom etyapti. Marhamat. Demak, Botovoy, mana qaysi xona bu? Bu xonamiz asosiy shu sportchilarimizning yotoqxonasi. Mehmonxona. Mehmonxona. Yashaydigan nomer desa ham bo'ladi. Nomer 3 kishiga mo'ljallangan bu yerda. Bitta karavat, ikkita, uchta karavat joylashib, 3 kishiga mo'ljallangan bu yerda. Dush, cho'milish xonasi, yuvinish xonasi. Yuvinish xonasi. Demak, bemalol agar sportchilarni tayyorlash
mashg'ulot jarayonlari bo'lsa, agar kuchaytirilgan rejimda ular shu yerda o'zida yashab, shu yerda yashab, shu yerda trenovkalarni qilib, shu yerdan sport musobaqalariga tayyor holatda borish mumkin. Tayyor holatda boradi. Musobaqadan oldin 1 oy 20 kun kamida shu yerda yotib, musobaqa tayyorlanish kerak. Shunga mo'ljallab qilganmiz bu yerda nimani? Yaxshi, juda ham yaxshi. Yaqin orada ishga tushadigan umiddamiz. Qani ketdik. Men shu sizga aytib o'tgan shu qurilishga hamma hissasini qo'shgan aka-ukalarim mana. Aha, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Bu yerda eng katta akamiz Jasur Boltayev. Sportga bizni hammamizni tortgan odam shu yerda bo'ladi. Kurashchi bo'lgan, bir paytlar eslayapman. Ha. 2003 yil Umid Nihollarini og'ir vaznda chempion bo'lib. Chempion bo'lgan, kurashchi. Xorazmda. Aha. Bu yerda ikkinchi akam O'tkir Boltayev. Bu yerda ham sambo bo'yicha respublika chempioni. O'zbekiston chempioni. O'zbekiston chempioni. Bu yerda ukam Azamat Boltayev. Bu ham turishda o'zi ma'lum-ku polvonlik. Ha, polvonlik ko'rinib turibdi. Polvonlar oilasi. Endi polvonlar bu to'rt avlon tugal bo'lsa tepadagini endirar degan bir gap bor-da xalqimizda. To'rt avlon mana tugal bo'lib, bir mush bo'lib bitta katta bir sport kompleksini qurayotgan ekansizlar. Avvalo bu ishlaringizga bir rivoj tilaymiz. Yaxshi norida ishga tushib, mana shu yoshlar, bog'otliklar bir yangi chempionlar chiqsin. Endi o'zingiz ham bir narsaga e'tibor qaratgan bo'lsangiz, mana keyingi 3-4 yildagi o'zgarishlar bilan oldingi hayotni osmon bilan yercha farqi bor. Shu mana tadbirkorchilik qilib, ukamizni sportga o'tkazdik. Mana o'zim sportdan chiqib, ukamni kiritdim. Shu palvonlar sulolasi to'xtamasin deb endi bu yerga farzandlarimizni qilyapmiz. Mana rayonimizda bir yaxshi sportchilar yetishib chiqsin degan maqsadda mana shu kompleksni boshladik. Bir 2 yil bo'lib qoldi. Xudo xolasa yaqin kunlarda tugatib, ishga tushish maqsadindamiz. Hammadan esa bir borib Toshkent, mana masalan bu ukam ham Toshkentda trenovka qildi, biz ham Toshkentda qildik. Sababi mana shunaqa obyektlar bo'lmaganligi. Sharoit yo'q. Sharoit bo'lmagandan bo'lmasa inson havo bilan, Toshkent havosi bilan bu yerning havosida emas. Mana shu sharoit bo'lmaganligi sababli hammamiz Toshkentga yurganmiz. Xudo xolasa biz qilmagan, biz yeta olmagan niyatimizga, orzularimizga farzandlarimiz yetadi degan maqsadda shuning bir yaxshi ishlarga qo'l urdik. Xudo xolasa shu maqsadimizga yetamiz deb o'ylayman. Mana ukam O'tkirbek, Azamat birgalikda Boltavoy hammamiz hokimiyat tomonidan shu yerni berdilar, shuni boshladik. Xudo xolasa nasib qilsa shu bizi Xorazmimizdan ham juda yaxshi olimpiyskiy chempionlar, jahon chempionlar yetishib chiqishini avvalambor xudo va'da beramiz. Qolaversa hammasi borib mehnatga borib taqaladi, mehnatga. Haqiqiy yurakdan, chin yurakdan mehnat qilish kerak. Shu mehnatni qilamiz va shogirdlarni tarbiyalab yetishtiramiz. O'zbekistonimizni bayrog'ini dunyoga tanitamiz xudo xolasa. 10 yil oldinlar shunaqa holatlar bo'lgan, yotishga joy topolmasdan o'sha yerdagi sportsmenning uyiga ketib yotganmiz. Shunaqa narsalar bor. Agar bu yerda katta tadbirlar o'tkazadigan bo'lsak, shu sport tadbirlari mehmonxonalarimiz bor, hammasi mehmonxonalarga joylashtiriladi. Hamma sharoitimiz bor. Mana kafelar qilyapmiz yonida. Kafe, hamma ovqatlanadigan sharoitlar hammasi xudo xohlasa yaqin kunlarda shu yerda bo'ladi. Mana pandemiya davrida ham bu yerda ishlandimi, qurilishlar davom etdimi, qani? Maska, masalan, hamma narsa o'zingni ehtiyotingni qilib, uyda, masalan, uyda o'tirish kerak. Uyda o'tiradigan odamlar bor. Lekin hamma uyda o'tirsa ham qop ketadi. Masalan, ish bo'lmaydi, boshqa bo'lmaydi, o'tirib qolish ham bu shuning uchun biz mana bu yerda ukalarim bilan birgalikda hammasi pandemiya qoidalariga rioya qilgan holda maskalarni taqtirib, boshqa qilib, mana ustalar bilan birgalikda mana shu yerlarni yuritib ishlatyapmiz. To'xtagani yo'q. Umid qilamiz, yaxshi boshlagan ezgu xayrli ishlaringiz muvaffaqiyatli yakun topadi va yaqin yillarda, yaqin 1-2 oy ichida ehtimol bu yerda ham bir yaxshi musobaqalar o'tkazilar va kelib mana shu musobaqalarni ham yoritish bizga jurnalistlarga ham nasib qilsin. Umid qilamizki, sizlar bilan yana yaxshi kunlarda birgalikda ko'rishamiz. Rahmat, omon bo'ling.